Shukr. Demak, qaytdingiz. Qaytarganiga shukr. Qaytarmaganida ham shukr qilardik. Koshki Madinai Munavvarada olganida edi omonatini. Bir kosa bo'lsin, sharbatimizdan ichirmasdan ruxsat bermaymiz, shayx, marhamat. Qani bo'lmasa, jonlar, sizlar ishingizga, vazifangizda hech kim yumushidan qolmasin. Keldik, ikrom rad qilinmaydi. Ammo gul sharbatining a'losini halabda ichdik, xabaring bo'lsin. Malatiyadan keltirilgan o'rik sharbati. Oldin ichib ko'ring, shayxim, keyin baho berasiz. Marhamat. Boshqa bir mamlakatda boshqa bir kun o'rik sharbatining a'losini xalatda nalixonda ichdik deb aytamiz albatta. Rahmat shayxim. Musulmonlar, zamoni yomon bo'ldi. Halol yetmas, harom qiymatli bo'ldi. O'qilgan Qur'onga quloq tutilmas, shaytonlar semirdi, quvvatli bo'ldi. Harom bilan xamir tutdi dunyoni. Eh, fasod ishlar qilgan hurmatli bo'ldi. Kimgaki Tangridan xabar berursan, tutib boshingga urar, hujjatli bo'ldi. Shogird ustoziga xarxasha qilar, o'g'il ota bilan izzatli bo'ldi. Faqirlar miskinlikdan tortdi qo'lin, ko'ngilni yiqqanlar haybatli bo'ldi. Payg'ambar o'rniga o'tgan xo'jalar bu xalqning boshiga zahmatli bo'ldi. Jim bo'l ey g'ofil osiy og'zingni yum. Bu qanday she'r? She'r emas, shirk to'kilyapti tilingdan. Qayerdan eshitding yoki o'zing to'qib chiqaryapsanmi bunday shirk to'la so'zlarni? Nima emish? Xo'jalar o'zlarini payg'ambarning o'rnida deb hisoblar emish. Buni qarang, kim bizning shirk gapirganimizni eshitgan ekan? Bu meniki emas, shoir so'zlaridir shayx afandi. Shoir emas, kofir so'zlari. Sher bunday bo'lmaydi. Xalqning muqaddas soatiga hurmat qilganlariga kufr sochib nomi sher deyilmaydi. Bu shoir kim ekan? Xo'sh. Kim ekan bu kufr so'zlarining sohibi? Yunus deydilar. Bir darvishning so'zlaridir shayxim. Ovullarda, qishloqlarda tillardan tillarga o'tib yuribdi. U qaysi darvish Yunus ekan? Yunus Emro deydilar. Sherni o'sha aytgan shayxim. Bizning Nalixonda shu yerda yashagan. Toptiq Emro sulton dargohida yetishgan ekan.